Nima degandim man senga? A? Mana shu Oyi. Remen bilan solingmi hozir? O'zingni oqlama menga. A? Hey, hey, hey. Nima gap? Yana urushib ketdi-da buningiz. Olib kel, endi menga ber. Men o'zim gaplashaman. Bor, chiqib tur, bu bilan boshqacha gaplashmasam bo'lmaydi o'zim. Chiqib turaver, bor. Battar bo'lgin. Mohira oyim. Nega urushdingmi qizim? Nega qizim? Nega oying baqirib turaversan sen? Ade, kechiring, boshqa qilmayman. Ha? Ay! Ne baqirtirding? Men senga nima degandim? Nega nima deyapti? O'zi onadan ketdi. Obbo, men o'rgatganda quvdingmi? He, darslar однойлевый qilib soldi. Однойлевый. Menga qara. Qachongacha oyingni baqirtirasan yana? Boshqa baqirtirmayman, so'radi. Sochidan urdim, soldingmi? Sochi yo'q, Yo'q, Oldimda shunaqa. Ye. Ahmoq. Qachongacha mani shunaqa qilasan? Menga qara, videosi bormi? Ha, ko'rsat. Ey ahmoqsan. Ey ahmoq. Bo'ldi, boshqa baqirtirmayman. Ey. Ay! Mana shuni aytganda. Voy, молодец. Lekin qizlar bilan urushmaydi. Agar bolalar jahling chiqarsa, pars, pars, pars. Tiz tichalab bergan. Kuching yetmasa stul bilan sol. Stul. Olaman, uchta aylantirib solaman. Mana sen-ku. Ay! Ade, bo'ldi, kechiring, bo'ldi, iltimos, bo'ldi, oyim boshqa baqirtirmayman, aytganlarini qilaman. Ay! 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 Bo'ldi, gaplashib qo'ydim o'zim.